El umuru bil havatim deyiladi. İşler ahiri bilen hesap kitap kılınadı. Mana oddiy nafaqaga chiqadigan yoshlarimiz bo'lsa, nafaqaga chiqishda necha so'm nafaqa belgilanishi uchun qaysi yillar e'tiborga olinadi? Oxirgi 10 yil e'tiborga olinadi. Avval nima ishni qilgan bo'lsang, qilgansan. Oxirgi 10 yilda qancha maosh olgansan? Ana shunga qarab turib nafaqa belgilanadi. Xuddi shunga o'xshash qiyos qiladigan bo'lsak, insonni ham oxiri, aytaylik 20 yil tugadi, 20 yilning oxirini nima bilan yakunladik? Mayli milodiy 2020 yil yakuniga yetdi, payoniga yetdi. Shuni nima bilan yakunladik? Yakunlanayotgan paytda nima bilan mashg'ul edik? Nima bilan mashg'ul bo'lgan bo'lsak, 20 yil o'sha bilan mashg'ul bo'ldi deb yoziladi. Agar o'sha paytda Allohga yoqadigan, Allohga ma'qul keladigan ish bilan mashg'ul bo'lib turgan bo'lsak, Alloh marhamati bilan 20 yilni to'liq ibodatga aylantirib yuborsa ajab emas. Ammo Allohni o'zi asrasin, ibodatni qilib-qilib, "Ha endi bir kecha o'ynasak o'ynab qopmiz-da" deb beparvolikka berilgan bo'lsa-chi? Farishtalar hisob kitob qilib, Robbisiga hisobot berayotgan paytida bandan kayfu safoda. Bugun seni unutdi. Namozlari qazo bo'ldi. Xuftonni ham o'qimadi. Bomdodga ham uxlab qoldi. Chunki mana bu mashg'ul bo'lgan narsalar uni g'aflatda qoldirdi deb xabar bersa, 20 yil buni beibodat deb yozib qo'ying desa nima bo'ladi? Chunki ishlar xotimasi bilan bo'ladi, hisob kitob qilinadi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam asr paytiga borganda zikrni ko'paytirar ekanlar, duoni ko'paytirar ekanlar. Chunki asr vaqti o'tgandan keyin bugungi kun yakunlanib, ertangi kun boshlanadi. Har bir kunni nihoyasi yaxshi bo'lsin degan ma'noda qattiq e'tibor berganlar. Haftaning nihoyasi-chi? Payshanbadan jumaga o'tar kechasi bo'ladi. Kecha xuddi shunday kecha bo'ldi, alhamdulillah. Bir haftalik ibodatlar qabul qilinadigan kechada kim nima bilan mashg'ul bo'ldi? Namoyon amalga o'sha narsa yozildi. Mana Alloh bergan umr ne'matini isrof qilish, savurish, yo'qqa chiqarib yuborish. Halbuki kecha nafaqat bir haftalik. Agar ta'bir joiz bo'lsa, bir yillik amal yoziladigan payti edi. Daftar yopiladigan payti edi. Ana shu paytdan kim qanday foydalandi? Albatta bu qiyomatga borganda ma'lum bo'ladi. Aytmoqchimizki, qadrga yetishimiz kerak.